Deyarli полный гранула bo'ladi. Granulada buyon tarafi ko'na avvalgi joyi, usti пенопласт da. Bu imoratimizni eshigini полный 3 santimetrlikda aylanadi. To'rt taraf ham aylanadi buni. Hamma narsalarni kelishdik, xudo xohlasa, уже buyon ham гранула bo'ladi и ko'cha taraf ham. Xullas, 700 kvadratdan 8ga chiqdi полный beri. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, House Fasad obunachilari. 2026 yil 11 yanvar sanasindamiz. Navbatdagi заказ imiz Navoiy shahridan bo'lib turibdi. 700 kvadratdan ortiq объем. 400 kvadrat yuklandi. 01 3 santimetrlik termopanellarimiz. Aksiyada 30 dekabrdan aksiya qo'ydik. Shu aksiyada endi shu vaqtdagi заказ imiz bu. Ustalarimiz endi bordi, ozgina клей lar ham 235 xalta aksiyada yuklangan.